Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar, barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Shahriyor vlogs hamda Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi bugun Buxoro shahrida o'z tabriklarini davom ettiradi. Bu yerda albatta qadrdonimiz, Sobir akamizning onajonlari Guljamolxon onajonimizni tavallud ayyomlari munosabati bilan ularga chiroyli bezatilgan albatta guldastani, qolaversa shirinlik tortlari bilan ularning xonadonlariga tashrif buyuramiz. Hozir bizning qarshimizda Sobir akamizning o'zlari turibdilar. Sobir aka, ularga chiroyli niyatlaringiz bo'lsa, ikki og'iz yo'llab o'tishingiz mumkin, marhamat. Rahmat. Onajonimning shu tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman iloyim, onajonimga sog' salomatlik tilayman. Dunyo turguncha tursin iloyim, baxtimizga sog' salomat bersin. Hamisha farzandlar, nabiralar kamolini ko'rib yursinlar, faqat sog' salomat bo'lsinlar. Rahmat sizlarga. İlohim aytganingiz kelsin. Demak, mana shunday yuqori kayfiyatda biz Sobir aka nomlaridan qolaversa bu kishining albatta musofir yurtda yurgan opalari Dilobar opamiz nomlaridan hamda o'z bag'irlarida yurgan Guljamolxon onajonimizning farzandlari Nilufar opamiz nomlaridan ularni tabriklab, xursand etishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Demak, hamma tayyor, biz hozir onajonlarning qarshilariga kutilmaganda tashrif buyuramiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Qalbimda tilagim bedor, onajonim rahmating bor. Yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin bezak kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Bugun biz mana shu faizli xonadondan Guljamolxon onajonimizni qidirib keldik. Onajon, sizni bugun tavallud ayyomimiz ekan, to'g'rimi? Sizni bugun albatta mana shu yerda o'tirgan barcha aziz mehmonlarimiz ham tavallud ayyomimiz bilan tabriklash maqsadida tashrif buyurganlar va topinchi biz kimni nomidan tashrif buyurdik? Yana kim bugungi davramizda kimlar yetishmayapti? Albatta, albatta, barcha farzandlaringiz, xususan musofir yurtda yurgan farzandingiz Dilobar opamiz nomlaridan qolaversa o'z bag'ringizni to'ldirib yurgan farzandingiz albatta Sobir akamiz nomlaridan, Nilufar opamiz nomlaridan sizni tabriklab qolamiz. Doimo sog'-salomat bo'ling, hamisha farzandlar duosida yurishingiz uchun ushbu sovg'alarni sizga albatta xursand bo'lishingiz uchun topshirdilar. Doimo sog'-salomat bo'ling. Xursand bo'ldingizmi onajon? Ularning hammasi sizni xursandchiligingiz uchun. Hozir albatta bizni musofir yurtdan tomosha qilib turgan Dilobar opamizga, qolaversa o'z bag'ringizda yurgan farzandlaringizga niyatlaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat bachim, ko'rotib omad. Yo'q degan to'n ham xirin, maraqo baravatli. Bachita na kanon knedloy bachim. Tinch bo'sh etishmo, baxt noqishlar ayt bachim. Rahmat katakon, rahmat. Hamisha sizlar sog'-salomat bo'ling. Kelinglar hozir mana shu yerda mana shu yerda o'tirgan barcha aziz mehmonlarimiz bilan birgalikda onajonimizni tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Marhamat, birgalikda. Rahmat. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi yemay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni sizlar uchun. Jannatlardan o'zga tilak tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka yu Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomini solib boray. Otajonimning ham, onajonimning ham duosin olay. Yulduz oysiz falak falak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlarni farzandlaringiz nomlaridan qabul qilasiz. Lekin hozir o'zlariga so'z navbatlarini beramiz. Marhamat, Sobir aka, chiroyli niyatlaringizni yo'llab o'tasiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Xush kelibsizlar bugungi davramizga. Ilohim, onamizning bugungi 58 yoshlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim, onam yana 58 yosh ko'rsinlar. 58 yosh ko'rgan vaqtlarda ana shunday davra qilib o'tiraylik. Hammalaringiz xush kelibsizlar, hammalaringizga oilangizga sog'lik, salomatlik, baxt tilab qolaman. Rahmat. Rahmat katta.
Rahmat. Guljamol xonajon, siz bundan bir necha yillar avval farzandlaringizga yaxshi ta'lim tarbiya bergan holatda katta qilgan ekansiz-ki, Siroj akamiz bilan birgalikda albatta bugungi kunga kelib mana mevasini ko'rmoqdasizlar. Albatta vatanning xizmatiga shaylangan harbiy o'g'lingiz va albatta mana shu sizni bag'ringizda to'ldirib yurgan qizlaringiz baxtiga doimo sog' salomat bo'ling deya niyat qilib qolamiz. Siroj akamizni ham davramizga chorlab qolamiz. Marhamat, keling yaqinroq. Assalomu alaykum. Bugungi shodiyona kun sizga ham muborak bo'lsin. Marhamat, yonlaring. Sobir akamiz bilan gaplashganimizda ular bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilarki, otajon va onajonim biz uchun eng qadrli inson, biz ularni hamisha duosini olishga intilib yurgan farzandlar qatoridamiz dedilar. Hozirgi yangraydigan jonli ijrodagi tarona esa Siroj akamiz uchun bo'ladi, marhamat. Ben kattım kirim, kuru topoyası da yürüp ben davran sürüm, dadamın sayesine ravan umur yollarım, gül zorun gül sollarım, köke yitar kullarım, dadamın sayesine düşman yakar bulmadım, dostlar gezor bulmadım, yaşladım hiç solmadım. Dadamın sayesinde yürek vurur yatıldı. Dadamın sayesinde topkellerim toy buldu, soygellerim toy buldu, yürek vurur yatıldı. Dadamın sayesinde. Rahmat katika, rahmat. Ularning hammasi sizlarning xursandchiliklaringiz uchun edi. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Qarsaklar chalib qo'yamiz. Marhamat. Oyjon, umratun daroz shohat iloyim. Naberutun huzrashadida, amrxonbam kelinkada nasib bo'shat. Sizlar ham sog' salomat bo'lsinlar. Rahmat. Rahmat. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Mana shunday yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Sobir akamizdan lekin biz ozgina xafa bo'ldik. Nima uchun desangiz, onajoningiz necha yoshga kirdilar deb so'raganimizda, bular bizni aldashibdi. Siz hozir 18 yoshli qizaloqda turibsiz. Ilohim, hamisha mana shunday yosh ko'rinib yuring. Siroj akamiz baxtlariga, qolaversa barcha yaqinlar, farzandlaringiz baxtiga doimo sog' salomat yurishingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Modaram sarchashmayi ilhomi korman tuyi, tarbiyatgar, maslahatgar, g'ambarorman tuyi. Gar padar boshat aziz mehri tubos avlodaras, mehribon nosparvar, g'am g'usorman tuyi. Bizning onajonlarimiz, otajonlarimiz bedor tunlarni kunlarga ulab, bir qo'lida dunyoni, bir qo'lida beshikni tebratib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, farzandiga go'zal tarbiyasini berib, albatta voyaga yetkazadi. Mana shunday yaxshi kunlarga, fayzli kunlargacha yetkazgan siz aziz otajonu onajonimiz hisoblanasiz. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Hozir esa navbatni sho'x taronaga beramiz. Sho'x taronaga barcha raqsga chorlab olamiz. Bo'ladimi onajon, shunaqa qilsak? Marhamat. Qiyaslab hech qolmadi kandasi, mevalara qiyaslab qolmadi hech kandasi, ayollarim xudoyimni bir sevikli bandasi,
Ey allarım Hudayimni bir sevikli bendesi Ayal könglü pakize, vafadardır u bize Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel Ayal könglü pakize, vafadardır u bize Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize Şu davran kuldur kurgan hoz yakınlarımızda sunma varlar veriyoruz. Rolün yakları kurgan albatta mehmonlarımızda kulaklar kimle kurak. Marka Edep ikramlı özü, baldan şirin her sözü. Edep ikramlı özü, baldan şirin her sözü. Azar dermen künlüne, gülüp dursun gül yüzü. Azar dermen künlüne, gülüp dursun gül yüzü. Ayal könglü pakize, vafadardır u bize Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel Ayal könglü pakize, vafadardır u bize Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize Sad darun ilohim, muhabarin hacı ve khanı Hudu raftan ondana, hudu takdir kunad ilohim Hacı kubaravan, babo bibi şuda Diyak aşan babo, hacı babo, hacı bibi şuda biyan ilohim Lesid muha darun ilohim, sad darun ilohim Hemeni baknok, taknok, şaran bacı aşan kadı ilohim aşan Da hudu bando, in davruhu aynam ziyot sevad Rahmat daş mu bacim Rahmat silegim, katta ki o rahmat Hamişe bana şimdi yüzlerinizden kuygu tabasım aramasın Konadon ingizdagi Bunaqa davralar to'ylarga ulanib ketsin deya niyat qilib qolamiz. Qolaversa mana atrofingizni hoji onalar to'ldirib turibdilar. Demakki bu bir narsadan dalolat beradiki, sizga ham yaqin qoldi. Marhamat, marhamat. Hamma mehmonlar xushomad deton. Hamma ukema denishim va ilim ukema aksat bismidan da tayna beray, aber cha bera binan. Janam kat baxun oxshaman. Duxta pisar uchun inson ham ayim bo'lishayim, kamlashayim. Duxta shon rasibdagi va ko'rish va omad tiyat. Baxun oxshavat. Alloh akbar. Rahmat katta, rahmat. Bitta qarsaylar chalib qo'yamiz, qarsaylar. Rahmat katta. Ta beri bor, ta beri bor. Rahmat, ilohim umr bilan bergan bo'lsin. Rahmat, umr bilan bergan bo'lsin. Rahmat. Sobir aka aytib o'tdilar, otajon onajonimizni nasib bo'lsa haj safarlariga yuborish niyatimiz bor dedilar. Mana shu niyatlarga ham Alloh taoloni o'zi yetkazsin. Nasib bo'lsa o'sha kunlarga yetkazganiga siz hoji ota, siz esa hoji ona bo'lib aeroportdan kelganlaringizda ham mana shunday davralarda sizlarni to'rga o'tkazib qo'yish baxti hamma-hammaga nasib ro'za aylasin. Rahmat. Qarsaylar chalib qo'yamiz. Agarda farzandlaringiz tomonidan berilgan sovg'alar, sizga ko'rsatilayotgan mana shunday e'tibor sizlarni ozgina bo'lsa-da xursand qilgan bo'lsa, farzandlaringizni bu qilgan xizmatlari Alloh taoloning oldida ibodat sifatida qabul bo'lsin degan niyat qilamiz. Chunki har bir farzand uchun ota-onasiga xizmat qilish, mana shunday yaxshi kunlarda yo'qlab qo'yish ham qarz, ham farz hisoblanadi. Ilohim hamisha albatta farzandlaringiz ibodatda yursinlar, ya'niki sizlarni duoingiz ostida Alloh panohida yursinlar degan niyat qilamiz. Siroj aka bitta duo qilib berasiz farzandlaringizga. Barcha-barchalarni marhamat. İlohim, Xudoy taolo ko'pga ko'p qator shu xonadonga ham, shu xonadon ahliga ham, shu el avlodlarga, xolambalarga, tog'oya amakilarga, o'sha qatori bizni oilaga ham Xudoy taolo tinchlik, sog'lik, salomatlikni bersin Xudoy taolo. Xudoy taolo hammaga ko'p qator bizlarga ham shu farzandu nabera, abera chabirlarni kamolni ko'rish nasib ro'zi aylasan. Xo'sh. Endi Turmuş o'rtog'im tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Xudodan tilaymiz bu kishiga. Xudo uzoq umr bersin shu. Ilohim, qo'sha qaraylik bizga shu hoji bobo hoji yubilaylik shu. Yuyosha yetaylik nabera-bera shavlarni katta qilib nasib. Yoshlarni shu farzandlarni xizmat qilaylik. Alloh akbar. Alloh akbar. Rahmat katta. Rahmat. Nasib bo'lsa mana shu fayzli xonadoningizga Dilobor opamiz tashrif buyurganlarida ham ularni quchoq ochib peshonalaridan o'pgan holatda kutib olish baxti sizlarga ham nasib ro'za aylasin. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar, yaxshi o'tkazinglar. Kimgadir yoqib, mayli bu o'tkinchi dunyo kerakmas. Otam roziligin olar olsam bas. Dilbari jononlar bir chetda tursin. Garib bu xoqonlar bir chetda tursin.
Allah'ım her farzan şunge ulgursun. Hiç kimse unindik canım halekmez. Onun razılığın ola alsam bas. Ganimet baktım hem baktım ganimet. Ganimet taktım hem şaktım ganimet. En uluğ baylığım naktım ganimet. Onun nesimese yürek yürekmez.